Hozir sizlarga shunaqa zo'r motivatsiya beraman. Oxirgi spikerimiz chiqdi sammitda, mega sammitda Dubayda. Habib Nurmagomedov hamma biladi, bitta zo'r savol berishdi. Savol: hayotingdagi eng top bitta maslahat bergan, nima qaysi qonunga asoslanib yashaysan deb. Voy, ishoning shunaqa ichlarim titrab ketdi. Bitta qonunim bor va men hech qachon u qonunga xiyonat qilmayman. Nima qonun ekan deb so'rashsa, men yoshligimdan buyon bitta ham namozimni qoldirmaganman. Oxirigacha o'qiyman. Birinchi o'rinda Alloh aytgan narsalarni qilaman va Alloh rizoligi yo'lida hamma aytganini qilaman, qilmadigan narsani qilmayman. Ishonasizmi deyapti? So'raganimdan ortig'ini berdi va o'sha berganda Xudo seni siniydi berganda. Test qiladi, qani bu inson bandam to'g'ri yo'lda shu berganimni ishlatadimi yo'qmi deb. Va o'sha berganda to'g'ri yo'lda ishlatganim uchun yanada hurmatimni, obro'yimni tepaga ko'tarib qo'yapti deb.